Siz bir O'zini o'zi o'ldirib yuboribdi. Siz bir chet elliklar bilan battle o'ynamang ekanda. Men kuch hazillashmaman bilan taxta, men kuchaydim, ishonmanga. Man o'sha man Sardor bilan birga chet el bilan o'ynab, tushunyapsanmi gapimni? Запись im chiq, gapimni eshityapsanmi mani? Или тебе надо объяснить по-русскому? Я международный батл играла. Я уже Да. звезда. Номер один. Номер один звезда man. Босс kelmadingiz, босс. Man Sardor bilan, chet el bilan man kuchaydim, босс, nima kelmadingiz? Aka, mana 220 endi keldi. Men kuch Sardor bilan o'ynadim, yutqizdim, o'pishishdan o'ynadik, yutqizdim. Keyin chet el bilan o'ynadim. Endi keldingizmi? Bitta qilib o'pmoqchi edim Sardorni, o'polmadim. Makis endi keldi. O'poldingizmi? Ha, o'polmadim-da. Nima o'polmadingiz? Taxta, man bilan hazillashma. Man уже bugundan звезда bo'lib ketdim. Men kuchaydim-ku. Chet el bilan o'ynadim. Представлять qilyapsanmi? Chet el bilan o'ynadim. Ay, Xudoyim. Ha, nima qilay Bu chet el miyangga bilan o'ynagan bo'lsangiz endi? Nima qilishim kerak hozir? Hatto qoyil Million yil qochasan aytasizmi? qilishing kerak. Qoyil qol. Men kuchayganimni his qildiraymi senga? Men his qilyapsan? Men Yo'q, вообще his qilmayapman. His qildirib qo'yaymi? Qildiring, давай his. His qildirib. Qonga qonmi? Давай his qildiring. Qoningni oqizdiraylikmi? Да, давай. Qonga qonmi? Nima qildirasiz? Bo'lmasa qonga qon, jonga jon. Qoningni oqizdiraylikmi? Xotinimiz, Bakis xotinimiz. Men BMSh biror nima bormi? Layk bosinglar, man kuchayib. Bu ishonmayapti. Bo'pti, запись im chiqsa o'zing ko'rib ishonasan, menga farqi yo'q. Nima u qattiq qo'ygan? Ey jonim, sen ham followerim. Ey jonim, ey.